yon atrofda ikki raketa portlaganidan keyin avtobus yo'lovchilari pana joy izladilar. So'ng uchinchisining qo'rqinchli ovozi keldi. Chernihiv havo hujumlarida ogohlantirishga ulgurib bo'lmaydi. Rossiya Chernihivga hujum qilib shaharni bosib ololmagan, biroq chegara 100 kilometrcha narida. Shu bois osmon muntazam tahdid ostida. Mana bu zarba kuchining Anastasiya uyiga ta'siri. Endi tunda juda sovuq bo'ladi. Ikki bolam kichkina. Shuning uchun buni ta'mirlaguncha qo'shnilarnikida yashab turamiz. Bilmadim, bunday yashashdan ma'ni bormikan? Ortidan odatiy qutqaruv ishlari boshlanadi. Ukrainlar uchun Rossiya bosqinidan qutulishning iloji yo'q. G'arb ittifoqchilari Isroil atrofida birlashganini ko'rgan Zelenskiy shunday dastakni Ukraina uchun ham xohlamoqda. Ittifoqchilar agar yetarlicha qat'iyat bo'lganda, nimalarni qila olishlari mumkinligini yaqin sharqda ko'rsatishdi. Ukraina bu urushda tobora o'zi yolg'iz urushyapti. O'z hududlarini ozod qilish u yoqda tursin, g'alaba imkoniyatlari tobora uzoqlashyapti. Kiyev Rossiyaga talofati qanchaga tushishini hisob-kitob qilyapti. Prezident Zelenskiy yo'qotilgan shoshilinchlik hissini qayta tiklash yo'lida borgan sari ochiq bo'lib boryapti. NATO o'zining Sharqiy Yevropa qanotida dengiz va havo harbiy mashqlarini o'tkazyapti. A'zolari hamon ko'proq harbiy yordamni va'da qilyapti. Biz Ukrainani qo'llashni qanday kuchaytirish, xususan bu mamlakatni havo mudofaasi tizimi bilan ta'minlashni yaxshilash borasida o'z vaqtida muhim muhokamalar qildik. Chunki jang maydonida ahvol qiyin bo'lib qolmoqda va hammangiz Ukrainaning qo'shimcha yordam so'rab qilgan aniq va shoshilinch murojaatini eshitdingiz. Kiyev hammasidan ham ko'p umid qilayotgani AQSh Kongressining 60 milliard dollarlik yordamni ma'qullashi. Bir necha oylik ortga surishdan keyin shu kunlarda bu yordam ovozga qo'yiladi. Agar ma'qullansa, Ukraina faqat mudofa bilan cheklanmaydi. Agar ma'qullanmasa, gap mag'lubiyatga rozi bo'lish mavzusiga ko'chishi mumkin.